Sirdaryodagi harbiy qism omborida kuchli portlash sodir bo'ldi. Bugun o'z voqeani xolis yoritish uchun viloyatga bordi. Ma'lum bo'lishicha 22 oktyabr kuni soat tonggi 4:55 da Sirdaryo viloyati Malik aholi punktidagi Mudofa vazirligi omborida yakka tartibda portlash sodir bo'lgan. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, aholi kuchli gumburlash va osmonning qizg'ish rangga kirishi guvohi bo'lgan. Avvaliga talofat ko'rgan va jabrlanganlar yo'qligi xabar qilingan. Ammo keyinchalik Sog'liqni saqlash vazirligi portlash oqibatida jabrlanganlar to'g'risida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, tuman tez tibbiy yordam bo'limiga soat tonggi 5lar atrofida xabar kelib tushgan. Shundan so'ng ushbu hodisa natijasida shikastlangan 16 nafar bemorning 12 nafari Sirdaryo tumani tibbiyot birlashmasiga olib kelingan. Barcha jarohat olganlarga zudlik bilan birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Xususan 5 nafar fuqaro Sirdaryo tuman tibbiyot birlashmasining shoshilinch tibbiy yordam bo'limida, 7 nafar bemorga esa ambulator yordam ko'rsatgan. 4 nafar bemor Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining Sirdaryo filialida statsionar kuzatuvga olingan. Vazirlik ma'lumotiga ko'ra, jabrlanganlar orasida jiddiy jarohat olgan va og'ir ahvoldagi bemorlar yo'q. Shuningdek, hodisa oqibatida halok bo'lganlar ham yo'q. Qolaversa, portlash oqibatida hududga yaqin joylashgan bir necha aholi xonadonlari va do'konlarning oynalari singan, binolarning ayrim yengil konstruksiyalariga ham zarar yetgan. Bugun o'z muxbiriga ko'ra, voqea joyiga Sirdaryo tumani hokimi ham kelib, aholi bilan gaplashib, yetkazilgan zarar zudlik bilan bartaraf etilishini aytgan. Biz mana shu haqiqatan shunday holat bo'lganligini aytganimizdan keyin viloyat hokimimiz prezidentimizga xabar berdi. Prezidentimiz tez hisoblanglar, ölçenler kimge nime zarar yetti. Bana hazır aynalar, hazır şifir geliyordu. Kimde şifiri bosa, hani patolog ketken bosa. Patologlarımızın iki tane patologu yerde. Patologu hem geliyordu. Shundan so'ng portlash oqibatida derazalari singan xonadon egalariga yangi oynalar tarqatilgan. Saat 10 minutken 5'te ertalab azanlab bir narsa guu etib shunday patlab ketdi. Vahimaga tushdik, chiqsak aytishdi, voyanni chas bor, yonida yashayapmiz. O'sha yerda voyanni chas portladi deyishdi. Keyin ko'chaga chiqsak, ko'chada hamma mahalla raislarimiz, hakimiyatda ishlagan bolalarimiz, ko'p yashasin, rahmat. Hammasi kelib xabar olib, nima bo'ldi, nima bo'lish, nima qo'rqmadilaringmi, vahimaga tushmadilaringmi deb bizlarni ish qilib tinchitib, spokoyit qilib mana saat 5'ten beri hammasi rahmat, ko'p yashasin. Bütün raislar, bütün mahalla raislari, prezident tomonidan yordamchilar hammasi kelib mana oynalarimizni tuzatib berishyapti, patologlarni tuzatishyapti, shifrlarimizni qilib berishyapti. Hammasi xizmatda. Prezidentimiz omon bo'lsin, ko'p yashasin. Biz mindan min rozimiz. Allah özü panahıda saklasın bir ağını. Oradan bir muddat o'tib esa ijtimoiy tarmoqlarda mazkur portlashdan keyingi holat tasvirlangan video tarqaldi. Ma'lum qilinishicha, ayni damda sapyorlar xavfsizlikni ta'minlash ustida ish olib bormoqda. Hamda Mudofa vazirligi xodimiga ko'ra, holat yuzasidan harbiy ekspertlar tomonidan surishtiruv ishlari boshlangan va uning natijasi ham tez orada ma'lum qilinadi. Bugun qismlarda yakki tartibda portlash yuz berdi. Qurol aslaha saqlanish omborida portlash natijasida yaqin harbiy qism atrofidagi aholi yashash punktlariga yengil konstruksiya va bino sinishlar zarar yetkazildi. Aholi va harbiy xizmatchilar orasida qurbon bo'lganlar hamda tan jarohati, og'ir tan jarohati olganlar kuzatilmadi. Harbiy ekspertlar tomonidan ekspertiza bo'lyapti. Ekspertiza natijalari qisqa muddatda ommaviy axborot vositalariga yetkaziladi. Bundan tashqari ta'kidlab o'tish joizki, bu harbiy qismimizdagi omborxona barcha davlat standartlariga javob beradi. Hozirgi kunda esa omborxonadagi barcha qurollar xavfsiz holatda, ya'ni ularning xavfsizligi ta'minlangan.